Assalomu alaykum. Sizlar bilan mana bugun yana trading mavzusida bo'ladi. Tradingni o'rganish. Bundan oldin sizlarga yanvar oyida darsliklar chiqardik. 9 ta darslik chiqardim. Birinchi namuna sifatida ko'rib olishlik uchun bu 9 ta video namuna sifatida bemalol yetadi deb o'ylayman. Yoki oddigina shu trading sohasini tushunib olishlik uchun endi sizlar bilan yana trading kursi bo'yicha ham gaplashamiz. Qani ketdik. Bir dakika. Bismillah. Hop, devam etmemiz. Endi sizlarga trading kursim to'g'risida gapirib bermoqchiman. Ya'ni halol trading va investitsiya. Bu kursimiz ancha bo'ldi chiqqaniga. Alhamdulillah, ko'pchilik olib foydalanib, o'sha noldan boshlab o'rganganlar bor. Forex sohasiga kirib qo'yib, davom ettirayotganlar bor. Barchasiga bu bizi kurslarimiz yordam berdi. Halol yo'lini topishlikka, agar trading sohasini tushunmasa, noldan har bitta mavzular tushuntirilgan. O'sha narsalarni ko'rib, mukammal holatda o'sha tushunchalarni olishdi. Bu trading kursimizda o'sha birjani strukturasi bo'ladimi, yapon svechalari bo'ladimi, texnik analiz bo'ladimi, strategiyalar qilish, kritik zonalarda aniqlash, risk management bo'ladimi, trade management bo'ladimi, psixologiyani qanday qilib boshqarishlik, aksiyalarni, halol aksiyalarni qanday qilib topishlik, trading sohasi o'zi nega halolligi, barcha ma'lumotlar hammasi yoritib berildi. Undan tashqari yana yaqinda shu 2021 yil oxiri dekabrida yangi videolar qo'shildi, 30 tacha video qo'shildi. Shun bilan trading kursimizda narx ham salgina ko'tarildi. Endi trading kursni nimaga pulli qilib qo'yganman? Sababi birinchi sababi trading sohasi asosiy bunda sohani boshlashlik uchun albatta pul kapital kerak bo'ladi. Agarda kapital yo'q odam shunchaki qiziqib shu kursni o'qisa, unga deyarli hech qanday foyda bermaydi. Shu sababdan qaysir ma'noda filtrlash ma'nosida odamlarda o'sha kursga pul kichikroq bo'lsa ham o'sha pulni qo'yib qo'yganmiz, ya'ni summasini. Agarda e'tibor beradigan bo'lsanglar, Toshkent shahrida birorta bir IT yo'nalishi bo'yicha kursga boradigan bo'lsanglar, 1 million so'm. Bizi kursni narxi 1,5 million so'm. Siz bu yerda oladigan 130 ta darsligingiz deyarli 2 oy ko'rasiz. 2 oy ko'rib chiqasiz va u yerda berilgan ma'lumotlar asosida yana praktika qilasiz 2 oy. Shular undan tashqari siz qo'shimcha shu trading uchun o'zingizni boshlang'ich holatda foyda beradigan trading instrumentlarini olasiz. Excelda yaratilgan. Ularda men shu o'zim oylar mobaynida ba'zilarga yillar ketgan, o'shalarda yasab chiqqanman. O'shalarda olishingiz mumkin bo'ladi va undan tashqari trading bo'yicha shu o'qiyotgan talabalar hammasi bitta gruppaga qo'shiladi. O'sha gruppada siz muloqot qilishingiz mumkin bo'ladi. Faqatgina onlayn dars bo'lmaydi. Undan tashqari savollaringiz tug'iladigan bo'lsa, Telegram gruppada siz bemalol savollarni o'zingiz bilan o'qiyotgan studentlar bilan maslahatlashsangiz bo'ladi va undan tashqari albatta o'sha gruppaga kirib savollarga javoblarni berib turaman vaqti bilan. Shuning uchun agarda trading kursiga qiziqayotgan bo'lsangiz, agar tekin darsliklarni ko'rib, yana ham mukammalroq o'rganmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, ko'proq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, mukammalroq holatda ichidan tushunib, strukturalarini, strategiyalarini, hamma yerda texnik analizni bemalol qila oladigan darajaga chiqmoqchi bo'lsangiz, shu kursga yozilsangiz bo'ladi. Kursimiz doimo ochiq holatda, video darsli holatda tayyor yozib olingan video darsliklar. 130 tadan ortib va yana bitta zo'r narsasi, trading bo'yicha agarda nimadir yangilik qiladigan bo'lsam, bu yangi kurs qilinmaydi-da, shu kursga qo'shib boriladi. Hozir 130 ta darslik bo'lsa, ertaga kelajakda 20 ta video yangi qo'sharman yoki 50 ta video olarman. Barchasi shu hozirda sotib olgan, hozirda o'qiyotgan studentlar uchun tekinga qo'shib boriladi. Hech qanday qo'shimcha haq olinmaydi, talab ham qilinmaydi. Shu yaxshi tarafiki, qachon ertaroq qo'shilib oladigan bo'lsangiz, siz shuncha vaqtli yutasiz. Va bir narsa, agarda inshaalloh trading bo'yicha firmalar ochilib biror narsalar bo'ladigan bo'lsa, albatta bu yangiliklar shu Telegram gruppalarimda e'lon qilinadi. Shuning uchun agarda halol yo'l bilan tradingni o'rganmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, halol investitsiyalarni tushunmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz va to'g'ri yo'ldan tushunib, barchasini mukammal holatda o'rganmoqchi bo'lsangiz, trading kursimizga qo'shining. Inshaalloh sizni gruppamizda kutib olamiz. Bo'ldi qaysi? 5 minut. 5 minut? Yetadi.